Avvalambor assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Mana 2025-yil 23 oktyabr kuni hozir vodiydan kamin uchun, letniy o'choq uchun огнеупорный kirib keldi. Hozir ukalarimiz tushiryapti. Bu kishilarga pechat qo'yib keldim. Mana pechatka stoli. Mana огнеупорный. Bu огнеупорный g'ishtimiz 1350 gradusga chidaydi. Bu именно letniy o'choq uchun ichiga teriladi, letniy o'choq uchun. Bu arzonroq varianti, qimmatroq varianti ham bor. Kerak bo'lsa mana. Kimga shunaqa g'ishtdan kerak bo'lsa agar aloqaga chiqamiz. Nomerimiz plakatda yozilgan, ko'rsatamiz. Manzilimiz Tayloq Kurukda. Pitonka Kurukda joylashgan.